Qo'shiqlarda davomi bor yana bitta. Turkman qiz deganda. Hali uchinchisini aytishdan maqsad unda shunaqa misralar bor ediki, shu bir kun meni bilishingiz bor, uzun ko'ylak kiyishingiz bor deyilgan gaplar bor edi. O'sha qo'shiqda rahmat do'stimiz Yulduzxonga, xalqimizda sevimli xonandasi. Shu kishi bizni gapimizni ikki qilmasdan hurmat qilib mana shu sahnada chiqib uzun ko'ylaklarni kiyib bizga uchinchi javobini aytibdilar. Sizlarning nomlaringdan minnatdorchilik bildiraman. O'sha kishiga ham omadini bersin. Endi yaxshimi, yomonmi, hozir biz ham qo'ldan kelganicha mana shu shoir Shuhrat Ahmedov so'zi bilan Yulduzxonga to'rtinchi javobi do'sti Yagodan ketyapti bu. Yulduzxonim uzun ko'ylak kiyibsiz, bizga shuni o'zi kerak bilibsiz. Yulduzxonim uzun ko'ylak kiyibsiz, bizga shuni o'zi kerak bilibsiz. Turkman qiz-ku bir gap bo'ladi, ammo bog'dan kelsam sizchi tog'dan kelibsiz. Turkman qiz-ku bir gap bo'ladi, ammo bog'dan kelsam sizchi tog'dan kelibsiz. Osmoningiz tiniq bo'lsin Yulduzxon, fe'lingiz ham siniq bo'lsin Yulduzxon. Osmoningiz tiniq bo'lsin Yulduzxon, fe'lingiz ham siniq bo'lsin Yulduzxon. Andishaning oti qo'rqoq emasdir, sizsiz bizga ilhom sira kelmasdir. Andishaning oti qo'rqoq emasdir, sizsiz bizga ilhom sira kelmasdir. Nurxonnimi, kumushnimi gapirmay, hatto Zaynab senlashni ham bilmasdir. Nurxonnimi, kumushnimi gapirmay, hatto Zaynab sen deyishni bilmasdi. Zo'rman deb siz zo'r bo'ling ey iloyim, bilib qo'ying zo'rlar bo'lar muloyim. Zo'rman deb siz zo'r bo'ling ey iloyim, bilib qo'ying zo'rlar bo'lar muloyim. Yulduzxonim mayli sizga yon beray, jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Yulduzxonim mayli sizga yon beray, jon so'rangiz mayli sizga jon beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Uzun ko'ylak egningizdan tushmasa, Ko'zim quvnab keyin sizga tan beray. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Turkman qizni mayli bizga yot qiling, soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling. Soch o'stirib keyin bizni mot qiling.